Assalomu alaykum aziz muxlis. Rossiya qo'shinlari Xarkovni egallashga tayyorlanmoqda, deydi Ukraina Mudofa vazirligi. Rossiya qurolli kuchlari Birlashgan kuchlar operatsiyasining Ukraina bo'linmalarini o'rab olish va Xarkov shahrini egallashga tayyorlanmoqda. Bu haqida Ukraina Mudofa vazirligi vakili Aleksandr Motsyuzyanik ma'lum qildi. Rossiyani davlatimizga qarshi keng ko'lamli qurolli tajovuzi davom etmoqda. Dushmanning asosiy sa'y-harakatlari BK guruhini o'rab olish va Xarkov shahrini egallash uchun hujum operatsiyalarini qayta boshlashga tayyorgarlik ko'rishga qaratilgan degan Motsyuzyanik brifingda. Uning so'zlariga ko'ra, Rossiya qo'mondonligi Ukraina hududidagi jangovar harakatlarda qatnashish uchun Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlarining sharqiy va markaziy harbiy okruglaridan qo'shimcha bo'linmalarni shakllantirish va ko'chirish choralarini ko'rmoqda. Ramazon oyiga eng katta skidkani e'lon qildik va mana bu ajoyib dorilarni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bo'l. Buning ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichki chekish tashlab olish. Undan tashqari o'limdan boshqa dardga davo bo'ladigan alxadiyani originali cho'rni timin kapsula maslasi ko'zni nurini ravshanlashtiradigan omega hozir eng katta skidka Ramazon oyida hozir oling.